Mutlaqo bepulga прополка, установка qilib beraman. Chorsu'dagi Eko Gazda juda ham katta aksiya boshlab qo'ydi. Aksiyamiz shartlari qiziq bo'lsa, shu videomizga bitta layk bosib, bizni kuzatib boring. Mashinangizni motor moyini almashtirmoqchimisiz? Unda bizga keling. Xohlagan turdagi yog'laringiz bor. Faqatgina yoqqa pul to'laysiz. Biz sizga bonus tariqasida moy filtr, motor чистка, сухой tuman, xizmatlarimiz mutlaqo bepul. Tepamda turgan kapcherlarni bonus qilib berib yuboraman. 6 marta quydirsiz, 7-sini mutlaqo bepul qilib beryapman. Bosib oladigan joyi yo'q, hoji aka. Shoshiling, maxsus qutimizda ishtirokchilar soni 120 taga yetdi va 150 ta bo'lganimizda original Capture K2 modelini o'ynaymiz. Va 200 ta bo'lganimizda Heitech 960 21 litr 2200 voltga ega bo'lgan пылесос imizda o'ynaymiz. O'sha sizniki bo'lishi mumkin. Eng zo'ri, ishtirokchilar soni 300 taga yetganda men sizga mutlaqo bepulga прополка, установка qilib beraman. Aksiyamiz shartlari juda oson. Profilimizga obuna bo'lib, kamida 5 ta videomizga layk bosgan bo'lishingiz kerak. Manzilimiz, akalar, Chorsuda, Belen ofisi yo'parasida, музыкальный школа ga yetmas.